Assalomu alaykum. Onajon, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Mana bugun tug'ilgan kuningiz ekan, o'g'lingiz eslatdilar. Километров на 60. Nimaiki yaxshi niyatlar bo'lsa, hammasiga erishib yuring. Alloh ikki dunyo saodatini nasib qilsin. Siz uchun bir shingil qo'shig'imiz. Olamga teng bo'lar lekin, olamga teng bo'lar lekin, olamga teng bo'lar lekin, onamga teng bo'la olmas. Dunyoga teng bo'lar lekin, samoga teng bo'lar lekin, har nega teng bo'lar lekin, onajonimga teng bo'la olmas.